bir sahroda musulmonlar ketyapsa, bir sahrodan o'tib ketyapsa safarda, bir qari chol, qarib qolgan chol o'tga sajda qilib o'tirgan ekan. O'tparasta endi o'tga sajda qilib o'tirgan ekan, o'tga ibodat. Shunda musulmonlar aytib, haliginga tushuntiribdi: bu o't, buni o'zing qo'ling bilan yoqding. Keyin buni birozdan keyin ustiga suv quysang o'chib qoladi. Qanday senga yordam beradi? Qanday foyda beradi bu o't? Tushuntiribdi. Unda nima qilay men desa, eng kuchli zotga ibodat qil. Kim u? U Alloh. Qana bilaman. Bu yosh kunduzni chiqaryapti, kunduzni botirib tunni chiqaryapti. Ha, haqiqatan ham Alloh shu ishni qilyaptimi? Ha, Alloh taolo qilyapti u ishni. Bo'lmasa kim qilyapti? O'ylab ko'rmagan ekanman. O't qilyapgani yo'q, bu o't. Tunda yoqsang ham hamma yo'qni yoritmaydi bu o'ting. Keyin haligi Allohni shu yerda tanitdi. Keyin aytibdi, u Alloh, siz aytayotgan Alloh debdi. Qaysi vaqtlarda duoyimni qabul qiladi? Qaysi vaqtlarda Alloh taolo meni eshitadi? Ha, Alloh taolo hamma vaqt duoyingni qabul qiladi, hamma vaqt eshitadi seni debdi. Musulmonlar. Uxlamaydimi? Yo'q, Alloh taolo uxlamaydi. Charchamaydimi? Yo'q, Alloh taolo charchamaydi. La ta'khuduhu sinatun va la nawm. Uxlamaydi, charchamaydi. Doim bandasini duosini qabul qilish. Alloh taoloning ishi. Subhanalloh. Shunda kesh bo'ldi. Kesh bo'lganda haligi odam Allohga boylanib duo qilib qarasa, bunga o'rgatgan musulmonlar yotib uxlayapti ekan. Shunda kelib tepasiga kelib, "Ey musulmonlar" degan ekan. "Bi'sal qawmu antum" degan ekan. Qanday ham yomon qavmsizlar degan ekan. Sizlarni uxlamaydigan Robbingiz bor, sizlar qanday uyalmay uxlaysizlar degan ekan. Sizlarni uxlamaydigan Robbingiz bor. Sizlar menga shuni o'rgatdinglar, uxlamaydi. Uxlamaydigan Robbingiz turib, sizlar qanaqa uxlayapsizlar degan ekan haligi. Shuni tushungan, oddiy bir qishloqdagi bir arabiyning tushungan tushunchasi mashinasi bu. Inson kichkina bir ibodat qilgan vaqtda shayton keladida, juda ko'p ibodat qiling, jannatning firdavsi seniki deb g'ururlantiradi. Ozgina ibodat qilgandan keyin shayton keladi, jannatning firdavsining kaliti seni qo'lingda endi bo'ldi. Bu yog'iga endi 1 yil bemalol o'ynab kuladigan yaxshi narsa qilib qo'yding deydi. Yo'q. Imom Ahmadlar aytgan ekan, tuni bilan uxlamasdan kuni bilan ibodat qilgan ba'zi olimlarni aytadi, 40 yil o'tsa ham bir marta to'shak solinmadi degan. Qo'lida rushkasi bilan, jay namozi bilan, Qur'oni bilan shu mashina bitta ozgina uxlab olib, yana turib yozib, yana turib o'tirib o'qiyvergan.